Xo'sh, o'zim bilan nima olsammikin? Ketmonim nima? Yo'q, ishlarimni bo'ldim. Tezroq bo'lish kerak yo'q. Ha, olma bilan telefon va pullarimni olib olaman. Barchaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Kompot, bolalar, meni yangi videomga xush kelibsizlar. Xullas, men sizlarga tushuntirib o'taman. Bugun biz житель lar bilan attraksionlar parkiga bormoqchimiz. To'g'rirog'i, oromgohga o'xshagan joyga-da. Bu shaharda joylashgan, уже vaqtdan bo'lib qolibdi manimcha. Men judayam zo'r attraksionlarda uchmoqchiman. Ну да, ko'p gap ko'paytirmaymiz, xullas bolalar. Soatni ham ko'rish kerak, necha bo'libdi. U уже vaqt bo'lib qolibdi. Mashina ham kelgandir. Biz avtobus заказ qilgandik. Ko'pchilik kelib bo'lishdi, tezroq yugurish kerak. To'xtanglar. Tezroq, tezroq chopish kerak, chopish kerak. Житель lar, kech qolmadimmi? Yo'q, Kompot, kechga qolmading. O'zi biz ham endi kelgandik. Ha, xudoga shukur, kechga qolmabman. Xo'sh, ketdikmi? Ну да, men zo'r attraksionlarda uchaman, ammo qo'rqinchli. Men unaqasida uchmayman. Ha, ularda yosh bolalar uchun горка lar ham bor. Ha, men shunaqasiga chiqaman unda. Bo'ldi, bo'ldi. Unda ketdikmi? Да. Давай ketamiz. Xullas, так. Yo'l juda ham uzoq, yo'lda gaplashib ketarmiz, a? Ну да, уже avtobusni kuttiryapmiz ham, yo'l juda ham uzoq, tezroq boraylik. Xo'sh, так, nima qilsam bo'ladi? Qishloqda bironta изумруд qolmabdi. Qandoq pul topsam bo'ladi? Yo'lni ham o'ylab qo'ya olmadim, topolmayapman boyatdan beri qidirib. Nima qilsam ekan a? O'zim ahmoqman, qishloq pullarini rubinali изумруд, rubinali unitaz sotib oldim qishloq puliga. Ahmoqman men. Rubinali unitazni nima qilardim? Ha, jinni. Lekin judayam chiroyli-da. Nima qilay endi? Menga yo'qdi-da. Oh, eh, o'yla, o'yla, kallamga kelmayapti. O'zi ikkita изумруд qolibdi, boshqa hech narsa yo'q. Uf, nima qilsam ekan a? Meni qishloqdagilar bilsa, mana, o, go'zalligini qara buni mashina deb endi qishloqni bor byudjetni ishlatib qo'ydim. Iye, qayerga ketishyapti qishloqlar? Chiqish kerak, ko'rish kerak. Xo'p, ketdim, так, ketdikmi, qishloqlar? Да, ketamiz, ketdik, Kompot. To'xtanglar, qayerga ketyapsizlar? Mer, qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Qayerga ketyapsizlar? Biz park attraksionlariga ketyapmiz. Ishinglarni qilmaysizlarmi? Ishlarimizni qilib bo'ldik. Житель lar, sizlar qildinglarmi? Да, men quduqni tozaladim. Men o'z ishlarimni qildim. Да, men ham огород imni tozalab bo'ldim. U emas, qishloqning ishi. Nima ish? Xullas, muammo bor, bizda изумруд lar tugadi. Ye, qanaqasiga изумруд lar tugaydi? O'sha kuni изумруд lar qanaqasiga tugaydi? Tugadi, tugadi. Men 2 kun oldin mer uyga kirganimda ikkita изумруд turuvdi. Да, qanaqasi tugaydi? Tugadi-da. To'g'risini ayting, hal qilishimiz kerak. Siz mersiz-ku, nimaga mersiz? Shuni hal qiling. Ну да, hal qilaman. Hammamiz pul tashlashamiz. Qanaqasi pul tashlashamiz? O'zi pul tashlashdik-ku. Bir oy bo'ldi. Qanaqa bir oy? 2 kun oldin pul tashlashdik-ku. Ну, bo'ldi, xullas, hal qilaman-da, короче. Ну, siz hal qiling, siz mersiz. Biz esa attraksionlarga borib kelamiz, okey? Bo'pti, bo'pti, o'zim hal qilaman. Ketdim men, короче. Ну да. Men hayron qoldim ikkita изумруд yo'qolganiga. Xullas, men ketdim-da. Yo'qolgani yo'q. Qanaqasi yo'qolmaydi? Uni o'g'irlar paydo bo'ldimi biron joyda? Yo'q deyapsiz. Ikkita изумруд turdi deyapti житель 2 kun oldin. Yo'q edi hech qanaqa ikkita изумруд. Bor edi deyapti-ku. Yo'q edi, короче. Bo'pti, biz ketamiz, o'zingiz hal qilasiz. Bo'pti. Mer ketib qoldi, juda g'alati. Bo'pti, xullas, житель lar, ketdik. Xo'p, житель lar, unda keta qolaylik, biz ham vaqt ham bo'lib qolibdi. Давай, ketdik, maza qilamiz. Qoch, bekin, bekin, bekin. Nima qilsam ekan ha? Ular hozir bo'lmasa meni so'roq qilib yotishardi, nima qildi, изумруд ga nima bo'ldi deb. Bekinib oldim. O'yla, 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 o'yla. Nima qilsam bo'ladi, o'yla. O'yla, o, ideya. Shu ideyani qilaman. Ular ketishdimikan? O'ylab ol, ular ketishgan bo'lsa, keyin shu ideyani qilaman, ketishibdi. O, yaxshi, ketishibdi. Xo'p, endi o'ylagan ideyamni qilaman. Xo'p, bu ideya orqali xudo xohlasa bir haftaga men dahshat ko'p pul topib qolamiz. Va o'zlarini pulini o'ziga tiqaman. Qishloqni kirishini pullik qilaman. Qani, let's go, ketdik. Shu ishni qilsam o'zini pulini o'ziga tiqqan bo'laman. Vohaha. Ishni unda boshladim. Ketdim. Xo'p. Строим, да побыстрее, пока не все. Yeydilar, maza qildik a. Da, men bizda bir tiyin ham pul qolmadi. Da, maza qildik. Menda esa pul qoldi. Qancha qoldi? Menda 8 ta, hozir ko'raychi. Menda 8 ta izumrud qoldi. Da, sen qo'rqinchli attraksionga chiqmading-da, va ha. U kerak emas, mazam qochib qolardi mani. Ha, battar bo'l, ha. Biz lekin maza qildik, bir tiyin ham pulimiz qolmadi. He he. Ну да, ketdik endi, o'z uyimizdan qo'ymasin. Endi uyimga kirib maza qilib dam olaman o'ziyam. A? Nima bo'lgan? Butun qishloq shu забор bilan o'ralib chiqibdi. Nima? Butun qishloq qayerdan bildinglar? Da, ko'rgan. Hozir men ko'raman. What the hell, nima bo'ldi yana? Nima problema yana? O'zi atigi 8 soatga yaqin ko'chada bo'ldik. Voh, men butun qishloqqa aylanib chiqsam bo'lmaydi. Rasmanda nima bo'ldi bu? Butun qishloq o'ralganmi, nima bo'ldi bu забор lar bilan? Da, shunaqaga o'xshaydi. O'ralgan-ku. What the fuck? What the bo'la? Yetinglar. Hayla. Bu rasman ham qishloq butun забор bilan o'ralib chiqibdi. Kim qilgan bo'lishi mumkin? Bilmaymiz biza. Ay, nima qilamiz endi? Nima qilamiz endi? Eshikni ochib ko'r. Eshik ochilmayapti. Eshik ochilmayapti, jigarlar. Mana bu apparat nima? Nima ekan bu? Kompot. Ha. Bu bankomat. Bankomat? Ha, bunga izumrud tiqsang ishlaydi. Shunda sizlar hozir izumrud tiqsam eshik ochiladi demoqchimisizlar? Shunaqa bo'lsa kerak, kim qilgan bilmadim lekin. Anavi kelayotgan kim? Kimsan ey? Kimsan? Mer? Da, житель lar va kompot. Nima qildingiz? Nima qilamiz bu yerda? Da, bu geniy kalla mana men, buni men qildim. Nimaga unaqa qilasiz? Endi qishloqqa kirish pullik. Men sizlarga aytgandimmi, pul topish yo'lini topdim. Mana shunday qilib sizlar bu yerga pul so'rasizlar va pul to'planadi qishloqqa. Короче, 8 ta izumrud to'lasanglar kirasizlar. Kirish chiqish endi pullik. Qanaqasiga bu bizning mulkimiz, uyimiz. Kirish chiqishga pul to'lashimiz kerak. Kirgizing bizani. Yo'q. Xullas, gapni ko'paytirmanglar. 8 ta izumrud to'lasanglar kirasizlar. Qanaqasiga oching eshikni deyapman men sizga. Yo'q, xullas gapni ko'paytirmanglar. Xullas, пока. Nima пока? Da. Eski izumrudlar nima qilgansiz? Eski izumrudlar yo'q dedimmi? Yo'q, bo'ldi, tamom. Menga nima? O'tkazing bizani deyapman. Yo'q. Yo'q. Jigarlar, bu jinni bo'lib bu mer. Da, kompot, bizda bir tiyin pul yo'q, qandoq qilamiz endi? Jigarlarda bir tiyin pul yo'q, kirgizing deyapman men sizga. Meni ishim yo'q. Зато byudjet yig'iladi. Зато. Nima зато? Men sizga kirgizing deyapman. Yo'q dedimmi? Yo'q. Xullas, meni ishlarim bor. Pul to'lab kirarsizlar. 8 ta izumrud esdan chiqmasin har bir kishiga. Jinni pinni bo'lib qolganmisiz siz? Yo'q. 8 ta izumrud, bu jigarlarda bir tiyin puli yo'q axir. Bular qanday kiradi? Ko'chada qoladimi? Bilmayman, 8 ta izumrud to'lasa kiradi. Hozir men 8 ta izumrud to'lab kirib, buni abjag'ini chiqaraman bolalar, o'z ko'rasizlar. Bolalar, короче, 8 ta izumrud to'layman-da, kiraman, eshik ochiladi, ketimdan kirib ketasizlar. Bo'ldi, hozir mer to'layman hozir. Bo'ldi, давай to'la. Ko'ramiz. Давай, xo'p, men to'layman. Tak, bosamiz. O, to'landi. O, eshik ochildi. Xo'p, так. Yo'q, eshik Voy, ulgurmay qoldim, eshik yopilib qoldi-ku. Конечно, ulgurmaysan. Bu shunday qilingan. Faqat pul to'laganlar kiradi. Mer, eshikni oching, ular kirsin, ularning bir tiyin puli yo'q. Meni ishim yo'q, ko'chada qoladi menga esa. Ahmoqmisiz siz? Siz endi kirish chiqish ham pulga qilsangiz, yaqinda havo ham pul bo'ladimi? Meni ishim yo'q, короче. Bunaqa bizga-da juda ham zo'r mer uchraganda. Kompot, biz qanday kiramiz axir? Men sizlarni qutqaraman, men sizlarni kirg'izaman, xudo xohlasa, ko'rasizlar. Qanday kirg'izmoqchisan bizni? O'ylab topaman yo'lni. O'yla. O'yla, o, так. Bir tiyin pulimiz yo'q, kirolmaymiz. Yig'lama, yig'lama, житель, man topaman ideya. Ideya, ideya. Topdim ideya. Men hozir kelaman, noutbukimni olib kelay. Xo'sh, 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 xo'sh. Так, hech kim yo'q, mer. Yo'q bo'ldi, noutbukimni olaman tezlik bilan. Noutbukimni olaman va bola u bankomatni miyasini взлом qilaman. Да, bizaman хакерский kodlar bilan hozir mana bu loy blokini olamiz, bu yerga qo'yamiz, noutbukni qo'yamiz. Xo'p, tez tez. Hozir men sizlarni qutqaraman. Sizlar faqat qarab turinglar, orqaga mer kelmay turib, kelmayaptimi? Qarab turamiz. Так, взлом qilamiz, kod teramiz, teramiz, teramiz. Xo'p, xo'p, xo'p. Ah, bo'lmadi. Так. Bu judayam mer kallasi yetmaydi bilganman. Yaxshi. Xo'p, xo'p, teramiz, teramiz, teramiz. O, opa, oppa, oppa, enter, enter bosaman endi, enter bo'ldi. Qani? O, uylar eshik, kompot eshik ochildi, короче. O, dala, tez tez kiringlar, hozir житель lar, eshik yopilib qoladi. Bo'ldi. Bu ko'pga emas, hozir yopiladi. Bir martalik bo'ldi. Ah, eshik yopilib qoldi-ku. Да, bu kodni terish qiyin edi. Bu bir martalik edi. Endi boshqa ochib bo'lmaydi. Uni ham men merni bu darajada aqlli deb bilmagandim. Endi nima qilamiz? Mayli. Так, ketdik. Mer qani mer? Mana abjag'ini chiqadi. Hozir tez kela, sekin eshitamiz, nima deyapti bu. Xo'p, lekin zo'r ish qildim, xudo xohlasa. Soatda 120 tadan izumrud yig'iladi, 1000 talab. Lekin eski izumrudlarni bekor rubinali unitazga ishlatdimda. Nima deyapti? Men bizni mer bunaqalar jinni deb o'ylamagandim. Rubinali unitazga ishlatadim, ahmoq. Bir safardan yig'lagim kelyapti, bir safar kulgim kelyapti qilgan ishiga. Ну да, merni o'rniga yuringlar, kiramiz, bostirib kirib boramiz. Basharasini biz tashlaymiz. Ну давайте, bunaqa jinni mer, ketdik. Mer! Seni eshitaman, kompot. Va sizlarni ham eshitaman. Qanday kirdinglar sizlar? Qanaqasiga, qandoq pul topdinglar? Sizni nima ishingiz bor? Sizni hozir yomon zo'r ish qilamiz. Eh, meni qo'yib yuboringlar. Men sizlarni meringlarman. Unitazingiz bilan qapishib yo'qoling, tushundingizmi? Qishloqdan badara qildingiz. Kirg'izlar, meni boshqa qaytarilmaydi. Yo'q, o'zi aytgan ish, bankomat to'lasalar kirasizlar. Pullik qishloq qancha to'layman? 120 ta izumrud. Va! Menda uncha pul yo'q. Meni ishim yo'q. 120 ta izumrud to'laysiz va kirasiz. O'zini qonun qoidangiz, shuning uchun kirishni, chiqishni pullik qilish kerak emas. Ha, keyin chiqishga pul to'lamadingiz. Shundan yana 120 ta izumrud, общий 240 ta izumrud to'lasangiz kirasiz. Va! Xullas, bolalar, mer bugun qishlog'imizni pullik qildi, kirishi. Jinni mer mana shunaqa. Xullas, hammaga xayr. Hammaga xayr, do'stlar, sizlar bilan Kompot bo'ldi.